Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sardor Bek o'z YouTube kanalida navbatdagi qismda traktor texnika narxlarida ko'rib turibmiz. Sanamizni eslatib o'tamiz. Video roliklarni sanasiga e'tibor qilasizlar, chunki eski bir hafta yoki 10 kun, 15 kun kimdir 5-6 oy avval chiqqan video roliklarni ko'rmoqda. U texnikalar akalar hammasi sotilib ketgan. Siz yangi kunlik roliklarni ko'rib boring. Sanamiz 4-mart, hafta kuniga, haftaning bugun juma kuni. 2022-yil xullas eslatib o'tamiz, shu narsalarga e'tiborliroq bo'lasizlar. Bitta-bitta like bosib qo'llab turgan hammaga rahmat. Kim mehmon bo'lsa kanalda obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqinglar. Xullas, biz boshladik. Butun O'zbekistonda barcha viloyatlardan barcha turdagi traktor texnika narxlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Marhamat. Boshlaymiz do'stlar. Mana bu traktorimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan TTZ Hacher traktori. Buxoroda hozirda traktor soz holatda faqat minish kerak, kalitda zavod bo'ladi. Xullas, ko'ring, ma'qul kelsa gaplashamiz, realni xaridor bo'lsa sotib yuboramiz deb aytmoqdilar. Marhamat do'stlar, ko'ringlar, realni xaridor kerak. Quruqdan quruqqa bezovta qilib, figasini, asabini buzmanglar. 35 million so'm narx so'ralmoqda egasi tomonidan, kelishtirib berib yuboriladi. Xullas, do'stlar, ekranda egasi nomeri. Marhamat. Mini traktorga so'raganlar qiziq qaldiram juda ham ko'p. Mana bu mini traktor tirkamasi bilan birgalikda komplektatsiyasi bilan birgalikda ko'rishingiz mumkin. 1987 yili Farg'ona viloyatida. Vodiylikli obunachilarimiz ham juda ham ko'p. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Slayd shaklida ekranizda ketma-ket rasmlari o'tib turibdi. Ko'rasizlar, ma'qul kelsa narxlari kelishtirib beriladi. El qatori sotamiz deyilmoqda. Kelishtirib beriladi xullas. Xaridor bo'lsa, real xaridor bo'lsa ekranda nomerlar, shu nomerlarga aloqaga chiqib, savdolashib ko'raverasizlar. Marhamat do'stlar. Davom etsak, mana bu traktorni ko'ringlarchi, 1988-yilda ishlab chiqarilgan traktor komplektatsiyasi bilan birgalikda sotiladi. Xo'p, tilichka qo'shib beriladi, chizil bor. Tilichka, chizil qo'shib bera oladi. Xattirchi tumanida. Ajoyib traktor. Ko'ringlar, baho berasizlar o'zingiz. Kimgadir ma'qul keladi, kimgadir ma'qul kelmaydi endi. Xullas, sizga ma'qul kelsa 40 million so'm egalari tomonidan narx so'ralmoqda. Kelishtirib berib yuboriladi xullas. Ekraningizda egasining nomerini qoldiramiz qiziqqanlar uchun aloqaga chiqib, savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. T40 traktori bilan davom etamiz. 1989-yilda ishlab chiqarilgan T40 Namangan viloyatida. Xo'p, komplekt bu ham T40 pretsep, chizil, agati bor demoqdalar. Yurishi yaxshi, xarajati yo'q, balonlar yaxshi, motor, korobka zo'r deyilmoqda. Obunachilar, qiziqqanlar, xaridorlar bo'lsa ko'ringlar, 32 million so'm egalar tomonidan narx so'ralmoqda, kelishtirib beriladi. Xaridor bo'lsa bo'ldi. 32 million so'm savdosi bor. Ekraningizda do'stlar, nomerlar, marhamat. MTZ 80 traktor bilan davom etamiz do'stlar. Bitta-bitta like bosib qo'llab qo'yinglar. Endi pras motor zo'r bo'lyapti, lekin like kam negadir. Masalan, uchun 3-4 soat ichida 5000 6000 prosmotr, lekin 100 ta kislak. Shu ko'rib turganlar qiyin narsa, bitta-bitta like bosinglar. Xo'p, 2004 bu traktorning yili Samarqand viloyatida. Kechasi 9 dan keyin telefon qilmanglar. Kunduzi ham shu ertalab 9 dan keyin ish vaqtida xullas qo'ng'iroq qilinglar. Bezovta qilmanglar, iltimos, boshqa vaqt deb agasi ma'lumot qoldirgan ekan. Iltimos, kechalari O'zbekiston vaqti bilan tafovutni hisobga olinglar, musofir yurtda yurganlar. Buni narxi 100 million deyilmoqda, ajoyib traktor, xarajati umuman yo'q deyilmoqda, ko'ringlar. Qiziqqanlar uchun ekranda egasini nomerini qo'yib qo'yamiz, marhamat. Navbatdagi traktorimiz bilan davom etib ko'rib boramiz. 1989-yilda ishlab chiqarilgan ushbu traktor hamma joyi zo'r holatda, balon, motor, korobkalar zo'r. Surxondaryo viloyati Sari Osiyo tumanida ekan. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Surxondaryoliklar bo'lsa 76 million so'm narx so'ralmoqda komplektatsiyasi bilan birgalikda. Endi aynan nimalari komplektida bor, nimalar qo'shib beriladi, u ma'lumotlarni egalaridan bemalol olishlaringiz mumkin. Xullas, ko'ringlar, ma'qul kelsa 76 million kami bor. Ekraningizda nomerlar do'stlar. Aloqaga chiqib, savdolashib ko'ringlar. Marhamat. T28 traktori bilan davom etamiz. 92-yilda ishlab chiqarilgan T28 Urganchda hozirda. Realni bunga xaridor kerak. 3 kolsolik bartovoydan so'raganlar uchun motor, balonlar hammasi yaxshi deyilmoqda. Xarajat qilmaysiz 92 yili.
Dostlar, slayt şekilde ketma-ket ekranınızda korun turibdi da, to'liq sizga ham korun turibdi. Yo'q, ko'ringlar. Ma'qul kelsa, bu traktor egalari tomonidan 15 million so'm narx so'ralmoqda ekan. Kelishtirib beriladi. Endi hech kim aytgan narxga sotmaydi. 15 million so'm savdosi bor, kami bor. Xullas, ekranınızda nomerlar. Aloqaga chiqib, savdosini qilib ko'rishinglar mumkin. Marhamat, do'stlar. Davom etamiz. Navbatdagi traktorni ko'ramiz. TTZ kultivatsiyasi bilan birgalikda TTZ srochno sotiladi. 2011 Buloqboshi tumanida kamini kelishtirib beramiz. Ideal turibgan texnika. Marhamat do'stlar. TTZni komplekt kultivatsiyasi bilan birgalikda so'raganlar uchun endi to'liqroq ma'lumotni baribir egalaridan bilib olgan yaxshi. 35 million so'm narx so'ralmoqda egalar tomonidan kelishtirib beriladi. 35 milliondan kam bor. Ekranda nomerlarni qo'yaman. Aloqaga chiqinglar, bemahallar qo'ng'iroq qilmaslik iltimos qilingan. Savdosini qilib ko'ringlar. Marhamat. Davom etamiz obunachilar. Mana bunaqa traktorni ko'ringlarchi. 1998 yili Xatirchi tumanida holati a'lo darajada. Motor korobka zadni mos remont qilindi. Baloni 15 yarim lik balonlar yangi. Strochniga sotiladi. Pul zarur. Realni xaridorlar qo'ng'iroq qilsin deyilmoqda. Marhamat, remonti to'liq tugatilgan. Ajoyib traktor. Ko'ringlar, slayt shaklida ketma-ket sizga ham ko'rinib turibdi. Ajoyib traktor. 100 million so'm egalari tomonidan narx so'ralmoqda ekan. Kelishtirib beriladi xaridor bo'lsa. 100 milliondan kam bor xullas. Ekranda nomerlar aloqaga chiqib, savdolarni qilib ko'rishinglar mumkin. Marhamat. T28 traktor bilan davom etamiz. 1990 yilda T28 do'stlar, layklar bilan qo'llab turgan hammaga rahmatni aytaman. Laykni bosib qo'yinglar, bosmaganlar qiyin narsa emas. Gurlan tumanida 90 yilda ishlab chiqarilgan T28 srochno sotiladi. Xorazm Gurlan. Texnika soz holatda, xarajati yo'q deyilmoqda. Marhamat. Slayt shaklida ko'rinib turibdi, o'zingiz ham o'tib turibdi. 17 million so'm egalar tomonidan narx so'ralmoqda ekan, kelishtirib beriladi. Realni xaridor bo'lsa bo'ldi ekan. Ma'qul kelsa xullas, ekranda nomerlar 17 milliondan kami bor. Marhamat. TTZ ishqi bozlar uchun yana bitta TTZ Saxon traktorini ko'ringlarchi. 2011 yili Qo'shko'pir tumanida balonlar yaxshi, motor korobka zo'r. Ishlatish kerak olib ishga tayyor. Dehqonchilik texnika deyilmoqda. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. TTZ'ni ishqibozlari ham juda ko'p oramizda. Marhamat, so'raganlar uchun maxsus. Ma'qul kelsa, egalar tomonidan 35 million so'm narx so'ralmoqda. Kelishtirib beriladi. Savdosini qilish kerak. Xaridorlar uchun, qiziqqanlar uchun ekranda egasining nomeri. Marhamat do'stlar, aloqaga chiqib ko'ringlar. Davom etamiz. Yana bitta TTZ traktorini ko'ringlar. 2015 yili, yil yangiroqdan so'raganlar uchun TTZ LS100HS markali traktor. Surxondaryo Qiziroq tumanida 512 motochoz ishlagan. Balonlar yaxshi, xarajati yo'q, zver deyilmoqda xolos. Olib faqat ishlatish kerak deyilmoqda obunachilar. Marhamat do'stlar. TTZ'ni ham ishqibozi ko'p. Barcha texnikalardan ko'rsatishga harakat qildik. Mana bu traktor 163 million so'm narx so'ralmoqda. Kelishtirib beriladi, xaridor kerak. Ekranda xullas, qiziqqanlar uchun egalarining telefon raqamini qo'yib qo'yamiz. Bexijolat aloqaga chiqib, savdolashib ko'raverasiz. Obunachilar, bugungi roligimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Qisqa bo'ldi video rolik, lekin o'zingizga kerakli texnikani topdingiz degan umiddaman. Har qanday xato kamchiliklar, video roliklardagi kamchiliklar bo'lsa, yozishlaringiz mumkin kommentariyadagi. O'z fikrlaringizni xullas kommentariyada yozinglar. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq chaynab qo'yinglar. Yangi videoroliklar shunda sizga tezroq yetib boradi. Xullas, keyingi videoroliklarda ko'rishguncha do'stlar.